Bugun men juda muhim masalani tushuntirib beraman. 25 avgustdan boshlab kimlarning puli oshadi? Kimlar qo'shimcha 1 million 200 ming so'm atrofida mablag' olishi mumkin? Kimlar esa bu xabarni noto'g'ri tushunib, keraksiz yugur qilib yurmasligi kerak. Bu ma'lumot nafaqat pensionerlar, nafaqa oluvchilar yoki ijtimoiy yordam kutayotgan oilalar uchun, balki ularning farzandlari, yaqinlari, mahalla orqali yordam oladigan fuqarolar uchun ham juda muhim. Chunki ko'p odamlar ham bo'larkan, har bir kishiga berilarkan, 25 avgustdan avtomatik tusharkan degan gaplarni eshitib, aniq hujjat va shartlarni tekshirmasdan xulosa chiqarib qo'yadi. Men bugun sizga buni oddiy tilda, raqamlar bilan, hayotiy misollar bilan tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va like bosib qo'ying. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilish ko'p oilalarga pul, vaqt va asabni tejab beradi. Avval qanday edi? Oldin pensiya, nafaqa, kompensatsiya yoki ijtimoiy yordamlar bo'yicha ko'p masalalar alohida tartibda ko'rib chiqilardi. Kimdir pensiyasini plastik kartaga olardi, kimdir pochta orqali olardi, kimdir mahalla tavsiyasi bilan ijtimoiy yordamga ariza berardi. Ba'zi to'lovlar doimiy bo'lardi. Masalan, yoshga doir pensiya yoki nogironlik pensiyasi. Ba'zi to'lovlar esa bir martalik yoki ma'lum muddatga belgilanardi. Masalan, moddiy yordam, bolalar nafaqasi, kam ta'minlangan oilaga yordam, dafn puli, kompensatsiya yoki bayram oldidan beriladigan qo'shimcha mablag'. Endi nima o'zgaryapti? Eng asosiy o'zgarish shundaki, 25 avgust sanasi atrofida ko'plab fuqarolar to'lovlar, qayta hisob-kitob, qo'shimcha pul yoki ayrim guruhlar uchun oshirilgan miqdor haqida eshityapti. Lekin bu yerda eng muhim nuqta bor. 1 million 2 ming so'm degan raqam har doim ham hamma fuqaroga bir xil beriladi degani emas. Ayrim hollarda bu miqdor qo'shimcha to'lov bo'lishi mumkin, ayrim hollarda umumiy hisob-kitobdagi farq bo'lishi mumkin. Ayrim hollarda esa bir necha oy uchun yig'ilib tushadigan mablag' bo'lishi mumkin. Shuning uchun men ekspert sifatida doim bir narsa aytaman. Har qanday xabarni eshitganda birinchi savol kimlarga? Ikkinchi savol qaysi hujjat asosida? Uchinchi savol avtomatikmi yoki ariza bilanmi bo'lishi kerak? Agar odam shu 3 ta savolga javob topmasa, u mishmishga ishonib qoladi. Masalan, bir mahallada 25 avgustdan hamma pensionerga 1 million 200 ming so'mdan berilar ekan degan gap tarqaladi. Natijada o'nlab odamlar pensiya jamg'armasi bo'limiga boradi. Navbat ko'payadi. Xodimlar hammasiga bir xil javob berishga majbur bo'ladi. Aslida esa bu to'lov faqat ma'lum toifadagi fuqarolarga, masalan, ijtimoiy himoyaga muhtoj guruhga yoki qayta hisob-kitobdan keyin farqi chiqqan odamlarga tegishli bo'lishi mumkin. Shuning uchun men bugun aynan kim xavotir olishi, kim hujjatini tekshirishi, kim esa shoshilmasligi kerakligini ochiq tushuntiraman. Birinchi navbatda pul olish ehtimoli eng yuqori bo'lgan toifalarni tushunib olaylik. Odatda qo'shimcha mablag'lar bir necha asosiy guruhga taalluqli bo'ladi. Birinchi guruh pensiya yoki nafaqa miqdori qayta hisoblanadigan fuqarolar. Masalan, odamning ish staji bo'yicha yangi ma'lumot topilgan bo'lsa, oldin hisobga olinmagan ish haqi yoki mehnat daftarchasidagi davr tasdiqlansa, uning pensiyasi qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Bunday vaziyatda odam bir oy uchun emas, ba'zan oldingi davrdan boshlab farq oladi. Shu farq yig'ilib 300 ming so'm ham bo'lishi mumkin. 800 million so'm ham, ayrim holatda 1 million 200 ming so'm yoki undan ko'proq ham bo'lishi mumkin. Masalan, men oddiy holatni tushuntiraman. Tasavvur qiling. Opa 2023 yildan beri pensiya olib keladi. Uning pensiyasi 1 million ming so'm deb hisoblangan. Keyin arxivdan 1935 yildan 2000 yilgacha ishlagan davr bo'yicha hujjat topildi. Shu hujjat pensiya hisobiga qo'shildi va yangi hisob-kitob bo'yicha pensiya 1 million 200 ming so'm bo'lishi kerakligi aniqlandi. Farq oyga 200 ming so'm. Agar bu farq 6 oy uchun qayta hisoblangan bo'lsa, opa bir martada 1 million 200 ming so'm olishi mumkin. Bu hamma opalarga 1 million 200 ming so'mdan beriladi degani emas. Bu aynan uning hujjati, staji va qayta hisob-kitobi natijasidir. Ikkinchi guruh ijtimoiy nafaqa oluvchi oilalar. Bunga kam ta'minlangan oilalar, bolalar nafaqasi oluvchilar, moddiy yordam tayinlangan xonadonlar kirishi mumkin. Bu yerda ham miqdor oila tarkibiga, bolalar soniga, daromadga, ijtimoiy himoya yagona reyestridagi ma'lumotlarga bog'liq bo'ladi. Bir oilada bitta bola bo'lsa, to'lov bir miqdor.
ikkinchi oilada 3 ta bola bo'lsa, boshqacha. Uchinchi oilada nogironligi bo'lgan bola bo'lsa yoki ota-onadan biri ishlash imkoniyatiga ega bo'lmasa, yana boshqa tartib bo'lishi mumkin. Shu sababli har biriga degan iborani ehtiyotkorlik bilan tushunish kerak. Ba'zan har bir bolaga, ba'zan har bir oluvchiga, ba'zan esa har bir oila bo'yicha umumiy mablag' nazarda tutiladi. Mana hayotiy misol. Bir xonadonda ota-ona va 3 farzand bor. Ota mavsumiy ishlaydi. Onaning doimiy daromadi yo'q. Oila mahalla orqali ijtimoiy yordamga ariza beradi. Reyestr daromadlar tekshiriladi. Kadastr, avtomobil, bank ma'lumotlari, ish haqi tushumlari ko'riladi. Agar oila mezonga mos kelsa, bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam tayinlanadi. Endi shu oilaga 1.200.000 so'm atrofidagi mablag' tushsa, bu butun oila uchun oyma-oy to'lovning yig'indisi bo'lishi mumkin. Demak, qo'shni oilada farzandlar soni kamroq bo'lsa yoki daromadi yuqoriroq bo'lsa, u bunday miqdorni olmasligi tabiiy. Uchinchi guruh nogironligi bo'lgan fuqarolar, boquvchisini yo'qotganlar yoki alohida ijtimoiy himoyaga muhtoj shaxslar. Bunday fuqarolar uchun davlat to'lovlari odatda qat'iy belgilangan hujjatlar asosida tayinlanadi. Agar tibbiy mehnat ekspert komissiyasi xulosasi nogironlik guruhi boquvchisini yo'qotganlik hujjatlari yoki vasiylik bo'yicha ma'lumotlar yangilansa, to'lov miqdori ham qayta ko'rilishi mumkin. Masalan, bola boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olayotgan bo'lsa, oiladagi hujjatlar to'liq bo'lmasa, to'lov vaqtincha kechikishi mumkin. Hujjat to'ldirilgandan keyin esa o'tgan oylar uchun mablag' bir yo'la tushadi. Ana shunday paytda odam menga 1.200.000 so'm berishdi deydi. Lekin aslida bu kechikkan yoki qayta hisoblangan pul bo'ladi. 4-guruh ish haqi, stipendiya, kompensatsiya yoki byudjet tashkilotidagi to'lovlari indeksatsiya qilinadigan odamlar. Agar qaror bilan ma'lum sanadan boshlab oylik stipendiya yoki ayrim ustamalar oshirilsa, bu o'sish hamma uchun bir xil pul ko'rinishida bo'lmaydi. Kimning bazaviy oyligi yuqori bo'lsa, uning oshgan summasi ko'proq bo'ladi. Kim yarim stavkada ishlasa, unga kamroq tushadi. Kim ta'til puli, kasallik varaqasi yoki dekret hisobida bo'lsa, hisob-kitob boshqacha bo'ladi. Shuning uchun 25 avgustdan eng ko'p kim oladi? Deganda javob shunday. Hujjati to'liq, toifasi aniq, hisob-kitob bo'yicha farqi katta chiqqan odamlar ko'proq oladi. Keling, raqam bilan ko'ramiz. Bir o'qituvchining oyligi 30.000 so'm bo'lsa va unga 1000% oshirish qo'llansa, oylik o'sishi 30.000 so'm bo'ladi. Agar oshirish 4 oy oldingi sanadan hisoblanib, farq bir yo'la berilsa, u 1.200.000 so'm farq olishi mumkin. Lekin boshqa xodim yarim stavkada ishlasa va uning oyligi 1.500.000 so'm bo'lsa, 10%lik o'sish 1.2 so'm bo'ladi. 4 oy uchun 6 so'm chiqadi. Demak, bir xil qaror bo'lsa ham qo'lga tegadigan pul har xil bo'ladi. Yana bir misol. Pensiyaner aka oyga 1.500.000 so'm pensiya oladi. Qaror natijasida yoki qayta hisob-kitob tufayli uning pensiyasi 1.500.000 so'mga chiqdi. Farq 1.2 million so'm. Agar bu farq 8 oy uchun hisoblab berilsa, umumiy 1.200.000 so'm bo'ladi. Boshqalarning, parkanlarning farqi oyiga 6 million so'm bo'lsa, 8 oy uchun 180 million so'm oladi. Shuning uchun men doim aytaman. Umumiy raqamga emas, o'z shaxsiy hisob-kitobingizga qarang. Kimlar xavotir olish kerak? Agar sizning pensiyangiz yoki nafaqangiz oxirgi oylarda o'zgarmagan bo'lsa, lekin sizda qo'shimcha staj arxiv hujjati, ish haqi ma'lumotnomasi yoki oilaviy holat bo'yicha yangi hujjat bo'lsa, tekshirtiring. Agar siz ijtimoiy yordamga ariza bergansiz, lekin javob kelmagan bo'lsa, reyestrdagi holatingizni aniqlang. Agar sizning kartangizga odatdagidan ko'p pul tushgan bo'lsa, darhol sarflab yuborishdan oldin bu pul nima uchun kelganini bilib oling. Chunki ba'zan texnik xatolik yoki ortiqcha to'lov bo'lsa, keyin qaytarish talab qilinishi mumkin. Kimlar xavotir olmasligi kerak? Agar siz hech qanday ariza bermagan bo'lsangiz, pensiya yoki nafaqa oluvchi toifaga kirmasangiz, ijtimoiy reyestrda bo'lmasangiz, ish joyingizda bunday qaror qo'llanmasa, sizga avtomatik 1.200.000 so'm tushadi deb kutish to'g'ri emas. Yana bir muhim narsa, Telegramdagi noma'lum kanallarda pasport raqamingizni yozing, plastik kartangizni yuboring. Pul tushirib beramiz degan xabarlar bo'lsa, ishonmang. Davlat to'lovlari karta paroli SMS kod bank ilovasidagi maxfiy ma'lumotlar orqali rasmiylashtirilmaydi. Hech bir xodim sizdan SMS kod so'ramasligi kerak.
Endi istisnolar va ko'pchilik sezmaydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat to'lov sanasi bilan pul tushgan sana bir xil bo'lmasligi mumkin. Qarorda yoki xabarda 25 avgustdan deyilsa, bu hamma odamning kartasiga aynan 25 avgust kuni ertalab pul tushadi degani emas. Bu sana huquqiy kuchga kirish sanasi, hisob kitob boshlanan sana yoki tizimda yangi tartib qo'llanadigan sana bo'lishi mumkin. Amalda esa bank o'tkazmalari, ro'yxat shaklanishi, hududiy bo'limlar ma'lumotni tasdiqlashi sababli pul bir necha kun kechikib tushishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat. Har biriga degan so'z huquqiy hujjatda qanday yozilganiga qarab talqin qilinadi. Agar har bir nafaqa oluvchiga deyilsa, bu alohida oluvchi shaxsni anglatadi. Agar har bir bolaga deyilsa, oiladagi bolalar soni muhim bo'ladi. Agar har bir oilaga deyilsa, oilada 5 kishi bo'lsa ham to'lov bitta xonadon bo'yicha beriladi. Shu sababli qo'shningiz 100-200 ming so'm olgan bo'lsa, siz ham shuncha olishingiz shart emas. Uning oilaviy tarkibi, hujjati, toifasi, oldingi qarzdorligi yoki kechikkan to'lov boshqa bo'lishi mumkin. Uchinchi nozik jihat. Ayrim to'lovlardan qarzdorlik ushlab qolinishi mumkin. Masalan, aliment, kredit bo'yicha sud ijrosi, ortiqcha to'langan nafaqa, bankdagi majburiy yechimlar bo'lsa, kartaga tushgan mablag'ning bir qismi ushlab qolinishi ehtimoli bor. Bu hamma holatda bo'ladi demayman, lekin amaliyotda uchraydi. Shuning uchun odam menga 1.200 ming so'm chiqibdi. Lekin kartamga 900 ming so'm tushdi desa, sababini bankdan, ijro byurosidan yoki to'lovni tayinlagan organ orqali tekshirish kerak. To'rtinchi nozik jihat. Hujjatdagi kichik xato katta kechikishga olib keladi. Pasport ma'lumotidagi bitta harf, familiya almashgani, nikohdan keyingi hujjat yangilanmagani, bolaning tug'ilganlik guvohnomasidagi ma'lumot. Yashash manzili yoki bank kartasi egasi bilan to'lov oluvchi shaxs mos kelmasligi pul tushishini kechiktirishi mumkin. Masalan, onaga bolalar nafaqasi tayinlangan, lekin bank kartasi boshqa qarindosh nomida. Ayrim tizimlarda bu o'tmaydi yoki qo'shimcha tasdiq talab qiladi. Shuning uchun rasmiy to'lovlarni imkon qadar to'lov oluvchining o'z nomidagi karta orqali olish kerak. 5-nozik jihat. Ijtimoiy yordamda daromadni yashirish xavfli. Kimdir ishlamayman deb ariza beradi, lekin bank kartasiga har oy yirik tushumlar keladi. Kimdir nomida avtomobil yoki qo'shimcha uy borligini aytmaydi. Tizimlar borgan sari bog'lanib boryapti. Ya'ni ko'p ma'lumot avtomatik tekshiriladi. Agar noto'g'ri ma'lumot asosida yordam tayinlansa, keyinchalik to'lov bekor qilinishi, ortiqcha olingan pul qaytarilishi yoki keyingi arizalar rad etilishi mumkin. Men buni odamlarni qo'rqitish uchun emas, to'g'ri yo'l ko'rsatish uchun aytyapman. Hujjatda faqat rost ma'lumot bo'lishi kerak. 6-nozik jihat. Ro'yxatdan o'tgan manzil bilan haqiqiy yashash joyi muhim bo'lishi mumkin. Ayniqsa mahalla orqali ijtimoiy yordam, moddiy yordam yoki oilaviy holatni o'rganish kerak bo'lgan jarayonlarda bu masala chiqadi. Oila bir tumanda ro'yxatda, boshqa tumanda yashayotgan bo'lsa, ariza qayerda ko'riladi? Mahalla dalolatnomasi kim tomonidan tuziladi? Bu savollar oldindan aniqlanishi kerak. Aks holda odam bir idoradan ikkinchisiga borib vaqt yo'qotadi. 7-nozik jihat. Pul miqdori qo'lga tegadigan summa bilan hisoblangan summada farq qilishi mumkin. Masalan, ish haqi oshsa, unda soliq kasaba uyushmasi badali, avans, qarzdorlik, oldindan berilgan to'lovlar hisobga olinadi. Pensiya va ayrim nafaqalarda esa boshqa tartiblar bo'lishi mumkin. Shuning uchun sizga buxgalteriya yoki pensiya jamg'armasi sizga 1.200 ming so'm hisoblangan desa, kartaga tushgan summani ham alohida tekshiring. Hisob varaqasi, to'lov vedomosti yoki bank ilovasidagi izoni ko'rish kerak. 8-nozik jihat firibgarlik. Bunday xabarlar tarqalganda eng faol bo'ladiganlar rasmiy idoralar emas, afsuski firibgarlar bo'ladi. Ular 25 avgustdan pul beriladi, ro'yxatdan o'ting. 1.200 ming so'm olish uchun havolaga kiring. Kartangizni tasdiqlang deb yozadi. Havolaga kirsangiz bank kartangiz ma'lumotini so'raydi, SMS kod so'raydi. Keyin hisobingizdagi pul yechib olinadi. Men ekspert sifatida aniq aytaman. Davlat to'lovi olish uchun hech qachon SMS kodni begona odamga bermang. Karta orqasidagi kodni yozmang, bank ilovasiga kirish parolini yubormang. Rasmiy ma'lumotni faqat davlat organlarining rasmiy sayti, rasmiy ijtimoiy sayfasi, mahalla, pensiya jamg'armasi, ijtimoiy himoya organi yoki ish joyingiz buxgalteriyasidan tekshiring.
Endi eng kerakli qism siz hozir nima qilishingiz kerak? Men buni oddiy ketma-ketlikda tushuntiraman. Birinchi qadam, o'zingiz qaysi toifaga kirishingizni aniqlang. Siz pensionermisiz? Nogironlik nafaqasi olasizmi? Boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha to'lov olasizmi? Bolalar nafaqasiga ariza berganmisiz? Kam ta'minlangan oila sifatida reyestrga kiritilganmisiz? Byudjet tashkilotida ishlaysizmi? Agar qaysi toifaga kirishingiz aniq bo'lmasa, to'lovni ham aniq kutib bo'lmaydi. Ikkinchi qadam, hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID karta, JSHSH raqami, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomasi, nogironlik bo'yicha xulosa, bolalarning tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh yoki ajrim hujjati, bank kartasi rekvizitlari. Yashash manzili bo'yicha ma'lumotlar to'g'ri bo'lishi kerak. Agar ish staji bo'yicha shubhangiz bo'lsa, eski ish joyingizdan yoki arxivdan ma'lumotnoma so'rang. Ba'zan odamga katta farq aynan arxivdan topilgan bitta hujjat sabab chiqadi. Uchinchi qadam, rasmiy manbadan so'rang. Pensionerlar pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga murojaat qilishi mumkin. Ijtimoiy yordam bo'yicha mahalla, inson ijtimoiy xizmatlar markazi yoki tegishli ijtimoiy himoya organiga borish kerak. Ish haqi yoki ustama bo'yicha esa ish joyingiz buxgalteriyasidan hisob varaqasini so'rang. Menga nima uchun shuncha tushdi yoki nega menga tushmadi degan savolga eng to'g'ri javobni aynan to'lovni hisoblagan tashkilot beradi. To'rtinchi qadam, yozma murojaat qiling. Og'zaki so'rash yaxshi, lekin masala hal bo'lmasa yozma ariza bering. Arizada ism familiyangiz, JSHSH yer, yashash manzilingiz, telefon raqamingiz, qaysi to'lov bo'yicha murojaat qilayotganingiz, nimani tekshirib berishni so'rayotganingiz aniq yozilsin. Masalan, mening pensiyam bo'yicha qayta hisob-kitob mavjud yoki mavjud emasligini 25 avgustdan keyingi o'zgarishlar menga tatbiq etilishini yozma ravishda ma'lum qilishingizni so'rayman. Shunday yozsangiz, idora sizga umumiy gap emas, aniq javob berishga majbur bo'ladi. 5-qadam, bank kartangizni tekshiring, lekin xavfsizlikni unutmang. Bank ilovasida tushum izohini ko'ring. Ba'zan to'lovnoma yoziladi. Pensiya, nafaqa, kompensatsiya, ish haqi farqi, moddiy yordam. Agar izoh tushunarsiz bo'lsa, bankdan to'lov jo'natuvchisini so'rang. Lekin hech kimga SMS kod bermang. Agar kimdir pulni chiqarib beraman, kodni ayting desa, darhol suhbatni to'xtating. 6-qadam, agar pul tushmasa, darhol vahima qilmang. Avval sanani tekshiring. 20 avgustdan boshlangan tartib amalda bir necha kun yoki haftada to'liq ko'rinishi mumkin. Keyin toifangizni tekshiring. Keyin hujjatlaringizni tekshiring. Shundan keyin yozma murojaat qiling. Eng ko'p uchraydigan xato shuki, odam birinchi kuniyoq menga deb xafa bo'ladi. Lekin aslida uning ro'yxati keyingi to'lov kuniga tushgan bo'ladi. 7-qadam, agar ortiqcha pul tushsa, sababini aniqlamasdan ishlatmang. Masalan, odatda 1000 so'm oladigan odamga birdan 2200 so'm tushdi. Bu yaxshi xabar bo'lishi mumkin. Qayta hisob-kitob, farq, kompensatsiya, lekin texnik xato ham bo'lishi mumkin. Agar xato bo'lsa, keyin qaytarish talab qilinadi. Shuning uchun kamida bank izohi va rasmiy organ javobini tekshirish foydali. 8-qadam, oilangizdagi keksalar va ota-onangizga yordam bering. Ko'p pensionerlar internetdagi xabarlarni tekshira olmaydi. Firibgar havolani rasmiy deb o'ylab qoladi. Bank kartasi ma'lumotini aytib yuborishi mumkin. Ularga tushuntiring. Hech kimga karta kodi berilmaydi, SMS kod aytilmaydi. Rasmiy to'lov uchun begona havolaga kirilmaydi. Agar ular pul olish kerak bo'lsa, birga borib rasmiy idoradan tekshirib bering. Endi men eng ko'p beriladigan savollarga javob beraman. Hamma 1.200.000 so'm oladimi? Yo'q, buni hamma uchun bir xil deb tushunish xato. Bu summa ayrim toifalar, qayta hisob-kitoblar, bir necha oy uchun yig'ilgan farq yoki oilaviy holatga bog'liq bo'lishi mumkin. 25 avgust kuni pul tushmasa, demak menga yo'qmi? Shart emas, to'lov grafigi, bank o'tkazmasi va ro'yxat shakllanishi sababga chiqish bo'lishi mumkin. Qo'shnim oldi, men olmadim. Bu adolatsizlikmi? Har doim ham emas. Qo'shningizning toifasi, hujjati, bolalar soni, pensiya hisobi yoki oldingi kechikkan puli siznikidan farq qilishi mumkin. Pul olish uchun kimdir yordam taklif qilsa pul beraymi? Yo'q. Rasmiy to'lovni tezlashtirib beraman degan vositachilarga ishonmang. Murojaatni o'zingiz yoki yaqin qarindoshingiz rasmiy tartibda qiling. Yana bir muhim maslahat, har qanday qaror chiqqanda faqat sarlavhasiga qarab xulosa qilmang. Sarlavha ko'pincha e'tibor tortish uchun yoziladi. Asosiy ma'no esa matnning ichida bo'ladi.
kimlarga, qachondan, qancha muddatga, qaysi manba hisobidan ariza kerakmi yoki avtomatikmi, qayta hisob kitob bormi yoki yo'qmi? Men aynan shu sabab sizga har bir xabarga hujjat bilan qarashni tavsiya qilaman. Agar qarorda aniq falon toifadagi fuqarolarga deb yozilgan bo'lsa, boshqa toifadagi odam o'z-o'zidan bu to'lovga kirmaydi. Demak, 25 avgustdan boshlab aytilayotgan 1 million so'm masalasida eng muhim xulosa shuki, bu raqamni hamma uchun avtomatik va bir xil to'lov deb qabul qilmaslik kerak. Eng ko'p pulni odatda hujjati to'liq, toifasi aniq, qayta hisob kitob bo'yicha farqi katta chiqqan yoki bir necha oy uchun to'lov yig'ilib qolgan fuqarolar oladi. Pensionerlar, nafaqa oluvchilar, ijtimoiy yordamga arza bergan oilalar, nogironligi bo'lgan shaxslar, boquvchisini yo'qotganlar va byudjet tashkilotida ishlaydiganlar o'z hisob kitobini alohida tekshirish kerak. Men sizga tavsiya qiladigan eng to'g'ri yo'l mish-mishga emas, rasmiy manbaga tayaning, hujjatlaringizni tekshiring. Kerak bo'lsa yozma murojaat qiling. Bank kartangiz xavfsizligini saqlang. Oilangizdagi keksalarga bu masalada yordam bering. Shunda siz o'zingizga tegishli pulni vaqtida olasiz. Tegishli bo'lmagan to'lovni kutib vaqt yo'qotmaysiz va firibgarlarga aldanmaysiz. Agar sizning hududingizda 25 avgustdan keyin kimlarga pul tushgani, kimlarga tushmagani yoki qanday javob berilgani haqida ma'lumot bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Bu boshqa tomoshabinlarga ham foyda beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam o'z haqqini yaxshiroq himoya qiladi.